اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله بقون قوترو مزدى تكبير سورة طور استقاب رامز بو يعني بندان عالدنجي انفطار سورة استعيت بوتكي بيغمبرمز صلى الله عليه وسلم عيدكنا كنلر كم اگر قيامات نخد كوزو بلان كورغان دي تصور قلقسي كيسا شو üç سورانه تكبير سورسه اذا الشمس كبرت واذا السماء انفطرت اذا السماء انشقت سورالارını окуп карасын деп айткан экенлер. Албатта бу сураларда қияматны белгилары ва қияматтан алдын болдыган бир катта-катта аломатлар мисодир болады. Бу жуда хам албатта инсониятка агыр күн. Шуни үчүн Аллах Таала şu яны қияматны белгиларын айтып башлайды ки اذا الشمس كبرت. Качан Yani kıyash oralsa, yani kıyash oralıp, kıyashını nuru oralıp, tamam, yani bütün dünyanı karanlık kaplasa. Yani kıyash elbette yarınlık berip durgen buysa, yani kıyash oralıp, alıp taşlanadı, bu dünyada birer bir yarınlık beredigen birer bir nerse kalmaydı. Ve izan nücumun kadarat ve yıldızlar tökülse, yani bütün yıldızlar öz orunlarından tökülse, ve izel cibalu suyyirat ve tağlar ketkizilse. Yani kıyametni belgilerden bittesi tağlarını ketkizilmişligi. Yani tağlarını ketkizilmişligi tağlar kaçan yani bütün üsü yer bilen yaksan bulsa. Yani bütün üsü yaksan bulup yani tağlar urnudan ketkizilse, tağlar kamasa. Yani her bir yani yer teptekis bulup kalsa. Ve izel işaru uttilat. İşar deyip durup Araplarda yani uşa tuğuşluğu yakın bulgen tüyelerine itilinedi. Yani Araplar hayatları sahrada fakat yine tüyeler bilen bağlılık bulup fakat tüye bilen yaşagenlikleri sebeple bunlar cüda kattık itibar bergenler. Yani uşa kattık itibar bergen derslere hem bekar kaldırılsa, birer bir kişi karamayı kasa. Yani o kıyamet gününde şünçelik kıyınçilik bulgenden keyin yani kıyash ketkizilse, kıyashın nuru ketkizilse, tağlar yeri yani urnudan ketkizilse ve yani asmandan yani nimeler yıldızlar tökülse bu kunda nime yani insanga nime kerak? Qanchalik qimmat baha narsasi bo'lsin ham u narsa to'g'risida o'ylamaydi. Faqatgina inson o'zini jonini saqlashlik, o'zini saqlashlik to'g'risida o'ylab qoladi. Hattoki bola chaqasi to'g'risida ham o'ylamaydi. Faqatgina o'zi to'g'risida qayerga qochayin ekan, qayerda tinchlik o'rin joy topsam ekan deb shu to'g'risida o'ylab qoladi. Demak, bu kunni dahshatidan hattoki shunday qimmatbaho o'zlarini hayotlari, ya'ni ruzg'orlari o'tib turgan tuyalarini ham tashlab qo'yilsa, ular to'g'risida ham qayg'urishmasalar. Bu juda qattiq qiyin kundan. Ve izel vuhushu hushirat. Qachon yirtqichlar, butun hayvonlar, yovvoyi hayvonlar, jonivorlar hammasi yig'ishtirilsa, ya'ni yig'ilsa, bir o'ringa yig'ilsa. Yana u vaqtda yana bir-biriga hujum qilib ovlab yurgan hayvonlar hujum yoki ov to'g'risida o'ylamaydi, balki o'zini jonini saqlash to'g'risida o'ylaydi. Yana butun usi shu bir joyga yig'ilsa. Va izal biharu sujjirat. Qachon dengizlar yoqilsa, yana dengizlar o't bo'lib yonsa. Va izan nufusu zuvijat va har bir nafs yana o'zining juftini topsa. Yana qiyomat kunida qiyomatdan oldin har bir nafs o'zining juftini topadi. Yana yaxshilar yaxshilar bilan, yomonlar yomonlar bilan, shunaqangi o'zining bir jamoati bilan
o'ziga o'xshagan, o'ziga o'xshagan shaklda qilmishi o'ziga o'xshagan bir kishilarni topsa. Xuddi Alloh taolo aytganidek, "Va kuntum azvajan salasa, fa ashabul maymana ma ashabul maymana, va ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, va sabiquna sabiqun" deganidek. Yana sizlar 3 sinf, ya'ni 3 juft, 3 sinf bo'ldinglar deb turib aytganidek. Fa ashabul maymana bir kishilar borki, bir toifa kishilar, ular o'ng tarafdan kitoblari berilgan kimsalar. Ular abrorlar, yaxshilar, yaxshilar yaxshilar bilan birga, ya'ni o'zining juftini topsa, hammasi bir bo'lsa. Va ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Yana chap tarafda turgan kishilar va amal kitoblari chap tarafdan berilgan kimsalar, yana bular o'zlari, ya'ni o'z juftlari bilan, jamoatlari bilan bo'lsa. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ yana yaxshilikka hammadan o'tib ketgan, birinchi bo'lib yurgan, yana yaxshilikka shoshilgan kimsalar o'zlari yana alohida turishsalar deb Alloh taolo mana bu yerda insonlarni juft-juft bo'lib ajralib turishligi haqida gapiryapti. Xuddi shunday yana qiyomat kunida yaxshilar o'zlarini jamoalari bilan, yaxshi kishilar bilan, yomonlar o'zlarini jamoalari bilan, yomon kishilar bilan va shu yaxshilikda tirishgan va shu yo'lda harakat qilgan boshqalardan o'zib, ya'ni birinchilar qatorida bo'lib yurgan kimsalar ham o'zlarining shunday sifatdagi kishilar bilan yana jamoatini topishadilar, juftlarini topishadilar. Va idan nufusu zuvijat va idal mauudatu suilat va tiriklayin ko'milgan qizlar so'ralsa. Ya'ni jahiliyatda o'sha agar qiz tug'ilsa bir oilada u qizni tiriklayin ko'mishardilar. Yana bu ko'mishliklari o'sha or nomusdan qochib. Chunki albatta bu hech ham ularga sabab bo'lmaydi, oqlov bo'lmaydi. Arablar o'z o'rtalarida jahiliyatda juda hayvonlarga o'xshash yashardilar. Ya'ni kuchli bir qabilalar kuchsiz qabilalarni kelib bosib olib, ularni erkaklarini o'ldirib, ayollarini o'zlariga kanizak cho'ri qilib olib ketishardilar. Va cho'ri bo'lgandan keyin albatta u xotinlarni, u qizlarni turli yo'lda ishlatishligi mumkin. Zinoxonalar ochib qo'yib, o'shandan ham pul topishligi mumkin. Yoki bo'lmasa boshqa tanimagan bir kimsalarga sotib olib, ular qanday, ya'ni ko'ngliga kelgan ravishda ularni ishlatib, ezib, ularning ustidan kulib bir yana bir qiyinchilik hayotda yashatishligi mumkin edi. Shuning uchun arablar o'sha qizlardan unchalik foyda ko'rmas edilar. Yana aytishardilarki, biz agar urush bo'ladigan bo'lsa, bizga erkaklar kerak, ya'ni bizni saqlaydigan, bizni oilamizni saqlaydigan erkaklar kerak deb erkaklarga, ya'ni o'g'il bolalarga e'tibor berishardilarda, lekin qiz bolalarni tiriklayin ko'mishardilar. Bu albatta o'sha or nomusdan va uyatdan qo'rqib shunday qilishardilar. Balki ularga shu qiz bola tug'ildi deb turib, agar unga bashorat berilsa, suyunchi olinsa, bu eng yomon kuni edi. Eng qattiq bir yomon bir narsani bashorat bergan bir bashorat ediki, uni mazasi qochib qolardi. Ya'ni u tamoman, ya'ni uni holati buzilib va shunda qovoqlarini olib, shunaqangi bir yomon ahvolga tushib qolardi. Alloh taolo xuddi shuni sifatlab aytadi. Ya'ni va iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazum wa huwa kazim. Yana agarki bulardan bittalariga seni qizing tug'ilibdi, senga qiz farzand berilibsan deb turib agar unga aytilsa, yuzlari qorayib ketadi. Juda achchig'i kelib, o'zi shu ichidan kuyib, yana nima ish qilishini bilmay qoladi. Shunchalik darajada mazasi qochib qolardi. Mana shu arablar endi shu ordan nomusdan qo'rqib, o'sha qattiq sharoitlardan qo'rqib, qizlarini tiriklayin ko'mishardi. Lekin bu hal qiladigan ish emas edi. Yana qizlarni bir qizlarga baxt keltiradigan bir yaxshi ish emas edi. Albatta bu ishni halli, ya'ni bu ishni yechish, bu masalani, qiyinchilikni yechish yo'li bunday emas. Albatta o'rtada kelishlik bilan bir odamga o'xshash aqllik bir ravishda bir yashashlik bilan bo'ladi. Unaqangi bir-biriga ya'ni kuchli qabilalar kuchsiz qabilalarni ezishlik bilan, talon-taroj qilishlik bilan unaqangi bu narsalarni yechimi emas edi. Alhamdulillah
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelip ana keyin şu kızlarga özining dereceleri berildi ve ularga yani İslam'daki e'tibor, hurmat berildi. Hatta yenge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar ki kim ki agar ki iki kızını östürüp ta voyaga yetkizip agar o'shani uylik joylik qilib turmushga berib yuboradigan bo'lsa, albatta u kishi meni bilan mana shunday turadi jannatda deb qanchalik katta bashoratlarni berdilar. Albatta qizlarga bo'lgan yana mehr shafqat islomda juda bir oxirgi darajasiga yetkazilindi. Va idal mauudatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Ana shu kunda mauuda tiriklayin ko'milgan qizlar so'rilsa bi ayyi zambin qutilat. Nima gunoh bilan, qaysi gunohi bilan buni o'ldirildi deb so'ralsa. Albatta, agarki bu mavudadan so'ralinar ekan, qaysi gunoh bilan seni o'ldirilding deb, albatta bu so'rov o'ldiruvchi kishidan, mana shu shafqatsiz ota-onasidan so'rov bo'ladi. Ya'ni shu kunda javob beradi ota-onasi. Albatta endi jahiliyatda mana shunday tiriklayin ko'mgan bo'lsa, hozirgi vaqtda ham ba'zi bir odamlar jahiliyatdagidek yashashadilar. Ya'ni o'sha qorinda bo'lgan jon engan, jon kirgan bolalarini 4 oylik, 5 oylik bolalarini abort qilib, ya'ni kestirib, parcha-parcha qilib turib olib tashlashyapti. Yo'q bo'lmasa o'sha bachadonga tushgan bolalarini shu tozalab, yana bachadonlarini ularni olib tashlashyapti. Bu ham albatta tiriklayin ko'mishlik bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinadi, Muslimda keladi bu hadis. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan azl to'g'risida so'rashgan ekanlar. Azl degani yana er xotin qo'shilib, yana erkak kishi o'zining halol ayoli bilan qo'shilib, lekin o'sha shu mani suvini ichiga to'kmasdan tashqariga to'kishlikni aytiladi. Mana shu haqda so'rashgan ekanlar sahobalar. Azl qilsak bo'ladimi deb. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, al-azlu al-va'dul xafi deb aytgan ekanlar. Ya'ni maxfi odam o'ldirishlik deb aytgan ekanlar. Ya'ni bu hozir bachadonga tushirmasdan tashqariga to'kishlik to'g'risida aytilyapti. Agarki endi bachadonga tushgandan keyin uni tozalashlik, uni abort qilishlik yana kattaroq gunoh bo'ladi. Agarki unga jon kirgandan keyin uni yana olib tashlashlik bu hech bir sababsiz yoki bo'lmasa biror bir xavf xatari bo'lmagan holatda, ya'ni onasi kasallik yoki bo'lmasa boshqa bir sabablari bo'lmagan holatda uni olib tashlashlik bu yana ham qattiqroq gunoh bo'ladi. Hozirgi vaqtda bu narsa juda ham kuchaydiki, bir arzimas sabablar bilan nima qorindagi bolalar olib tashlanyapti. Yoki bo'lmasa er xotin hatto urushib qolsa ham o'sha buni nimasini jazosini o'sha qorindagi bola tortayaptiki, o'sha borib turib onasi oldirib kelyapti. Bu albatta hozirgi kundagi jahiliyat, islomdan uzoqlik, bu odam o'ldirishlik, ya'ni qiyomat kunida bu haqda so'raladi har bir kimsa. Shuning uchun albatta hech bir sababsiz bu narsalarga qo'l urishlik bu katta jinoyatdir. Agarki onasi kasal bo'ladigan bo'lsa, shu bolani tug'adigan bo'lsa, agar o'zi shu bolaning yana onasiga xavf xatar bo'ladigan bo'lsa, bu xatar aniq bir ko'rilib turgan bo'lsa, unda endi boshqa yana olimlar fatvo berishadilar, yana mumkin o'sha vaqtda olib tashlashlik deb turib. Lekin arzimagan narsalar bilan olib tashlashlik bu o'ta qabohat, o'ta bir yomon ishdir. Bu albatta odam o'ldirishlik bo'ladi. Bu qiyomat kunida so'raladi. Xuddi jahiliyat vaqtida tiriklayin qizlarni o'ldirilgan bo'lsa, bugungi kunda mana shunday yana shu bachadonlarni tozalashlik shu o'ldirishlikka sabab bo'ladi. Shu ham o'ldirishlik turlarining birisi bo'ladi. So'raladi albatta bu narsalar. Va idza as-suhufu nushirat. Agarki kitoblar tarqatilsa, yana kimningdir kitobi o'ng qo'lidan, kimningdir kitobi chap qo'lidan orqasidan qilib berilsa, yana har bir kishi shu dunyoda qilgan ishlarini yozilgan, bitilgan kitoblarini olsalar, kitoblar tarqatilsa. Va idza as-sama'u kushitat. Agarki osmonni ketkizilsa, yana osmon mana bu ustimizda turgan osmonni olib tashlansa. Tepadagi oyatda o'qidikki, idza as-sama'u unfatarat,
yana osmon yirtilsa, osmon yorilsa deb turib o'qidik. Albatta, endi bunda osmon nima tamoman olib tashlansa, yana yirtilib, uni para-para qilinib olib tashlansa, ketkizilsa ustimizdan osmonlar. Va izal jahimu su'irat. Jahannamni yana alangasi, yana alangani yana yoqilsa, yana jahannamni yoqilsa, yana alangasi kuchaytirilsa, va izal jannatu uzlifat va jannatni yana jannat egalariga yaqinlashtirilsa. Alimat nafsum ma ahdarat. Shunda butun inson o'zining nima olib kelganligini bilishadilar. Yana jannatga kirishlik uchun ham nimadir olib kelishlik kerak. Do'zaxga kirishlikka ham nimalarnidir bir qilib kelgan bo'lishligi kerak. Albatta, shunda bilinadi, jannatlarning ixlos bilan yakka Allohga, yana biror bir narsani shirk keltirmasdan amal qilib kelganliklari bilinadi. Ular shu amallari bilan Allohning rahmati bilan jannatga borishadilar. Do'zaxiy kishilar bo'lsa Allohni tanimaganligi sababli va Alloh taolaga qarshi bo'lib, payg'ambarlarini o'ldirib, payg'ambarlariga qarshi bo'lib, Allohni do'stlariga dushmanchilik qilib o'tganligi sababli albatta ular ham shu do'zaxga kiritilsa. Shunda butun kishilar hammasi yana nimani olib kelganligini biladi, o'zini qilgan ishlarini hammasi biladi. Fala uqsimu bil khunnas al jawari al kunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim. Alloh taolo yana alohida qasam ichayaptiki, qasam ichaman xunnasga. Xunnas bu yana yulduzlar. Al jawaril kunnas u yuruvchi yulduzlar, sayyora yulduzlar. Al kunnas, kunnas ham o'sha yulduzning sifati bo'ladi. Xunnas degani yana kunduz kunisi ko'zga ko'rinmaydigan, ya'ni ko'zdan g'oyib bo'ladigan. Kunnas yana kechasi ko'rinadigan bir yulduzlar. Albatta, yulduzlar kechasi ko'rinadi, kunduzi ko'rinmaydi. Shuning uchun yulduz deb turib olimlar tafsir qilishganlar. Ya'ni yulduzlarga qasam. Wallayli idha as'as. Kechasiga qasam. Qachon kechasi kelsa. Bu as'asa so'zi arab tilida kelishlikka ham ishlatilinadi va ketishlikka ham ishlatilinadi. Lekin bu yerda olimlar kelishlik munosib deb aytishganlar, chunki undan keyin yana subhni aytilyapti, tongni aytilyapti. Ya'ni kechasiga qasamki, qachon kechasi kelsa. Va subhi idha tanaffas va subhga qasam, tongga qasam, qachon tong yorishsa va tong kelsa, tong bo'lsa deb aytibdi. Innahu laqawlu rasulin karim. Qasam ichib Alloh taolay aytibdiki, bu Qur'on bu yana bir hurmatlik bo'lgan bir elchining so'zidir, ya'ni elchi osha kelgan so'zdir. Yana bu Jabroil alayhissalom osha jo'natilgan bu Allohning vahiysidir, kitobidir deb aytibdi. Bu Jabroil alayhissalom karim, ya'ni hurmatlidir, yaxshiligi juda ko'p va yaxshilik, yaxshi sifatdagi bir farishtadir. Zi quvvatin. Bu juda quvvatlikdir. Ya'ni Jabroil alayhissalomni Alloh taolo kuchli qilib yaratgan. Inda zil arshi makin, arsh egasining oldida uning darajasi bor, martabasi bor. Ya'ni Alloh taolo bu vahiysini jo'natishlik uchun bir oddiy farishtalardan ham jo'natib qo'ymagan, balki o'zini oldidagi juda bir hurmatlik, bir darajalik bir farishtani jo'natgan. Muta'in samma va o'sha farishtalarni oldida itoatlik bu kishi, ya'ni bu Jabroil alayhissalomga hamma farishtalar itoat qilib turadigan farishtalarni boshliqlaridandir. Amin va bu kishi juda ham amin, ishonchlikdir. Alloh taolo ishongan farishtalardan. Va ma sohibukum bi majnun. Va sizlarni bu sohibinglar ham, ya'ni Muhammad alayhissalom ham majnun emas, ya'ni bu sizlarning ichinglardagi payg'ambar ham bu jinni emas, ya'ni jinnilik qilib butun og'ziga kelgan gaplarni gapiradigan kishi emas. Albatta bu kishi va ma yantiqu anil hawa
in huwa illa vahyu yuha degan edi, ya'ni o'zining xohishi bo'yicha xohlagan narsasini gapiraveradigan bir jinni odam emas, balki bu gapirgan gaplari hammasi vahiydir, Alloh taolodan jo'natilgan xabarlardir va Allohni risolatini payg'ambarini yetkizuvchi shunday bir aqllik va ishonchli kishidir deb Alloh taolo aytayapti. Va laqad ra'ahu bil ufuqil mubin va Alloh yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni aytayaptiki, Alloh taolo aytadiki, payg'ambar Muhammad alayhissalom bu Jabroil alayhissalomni ufuqda ochiq ko'rgan edi. Yana qachon Makkada Bathanda turganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Jabroil alayhissalom vahiy olib kelganda o'zining suratida kelgan edi. Va shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Jabroilni ko'zlari bilan ko'rdilar va juda ham katta bir maxluq ekanliklarini va uning 600 ta qanoti bor ekanligini aytganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينَ Ve bu Muhammed Aleyhisselam gaybke daninmez. Yani gayb bu Kur'an, vahiy, Allah Teala'dan düşürülgen bu peygamberlik, risalet. Yani bu nersege Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakilmez. Yani danin degene, bakil degene. Yani bakilmez ki, yani yetkezmezden koymaydı. Bütün kimselerge, yani bütün yani öz devirlerdeki adamlarge yetkezgenler. Yani risalatni to'la to'kkiz odamlarga yetkazganlar, odam ajratmaganlar va yana biror bir narsani qoldirmasdan, yashirmasdan yetkazganlar. Va ma huwa bi qawli shaytonir rajim. Bu vahiylar, bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tushirilgan kitob, bu shaytonir rajim, Alloh taoloning nazdidan quvilgan shaytonning so'zlari emas, balki bu Yana Alloh taolo tomonidan tushirilgan haq Allohning so'zlaridir. Fa ayna tadhhabun? Qayga ketyapsizlar sizlar? Yana Qur'onga ishonmasdan qayga ketyapsizlar? Qayda qoldi sizlarning aqlinglar? Ya'ni shunchalik Qur'ondagi oyatlar va mu'jizalar shular yetarlik emasmi sizlarga? Va shunchalik Alloh taolo payg'ambariga berib qo'ygan, payg'ambarining qo'llarida sodir bo'lgan mu'jizalar ular sizlarga yetarlik dalillar emasmi? Yetarlik belgilar emasmi payg'ambarning haqligiga deb Alloh taolo aytayapti. In huwa illa zikrun lil alamin. Bu Qur'on oyatlari butun olamga qiyomat kunigacha butun olamga zikrdir, eslatmadir, mau'izadir va bu yana qiyomatgacha eslatma bo'lib qoladi. Butun olamga. Yana bunda qora tanlik, oq tanlik yoki bo'lsa boshqalar yoki boshqa mamlakatdagi uzoq yaqindagi butun kimsalarga bu Qur'on yetarlik mau'izadir va yetarlik nasihatdir. Liman sha'a minkum an yastaqim. Sizlardan xohlagan kimsalar shu Qur'on bilan to'g'ri yo'lni tutishadilar. To'g'ri yo'lni yana xohlagan kimsalar tutsinlar. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَيَّ شَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ Lekin xohlagan kishilarni o'sha xohishlari ham, ya'ni to'g'ri yo'lni tutaman degan xohishlari ham Alloh taolo xohlasagina bo'ladi. Ya'ni butun olamning Robbisi Alloh taoloning xohishi bilangina bo'ladi. Sizlarni ya'ni to'g'ri yo'lni tutishinglar ham, yoki bo'lsa adashuv yo'lini tutishinglar ham Allohning xohishi bilan bo'ladi. Agarki Alloh xohlamasa, to'g'ri yo'lni tuta olmaysizlar. Ya'ni butun narsa Allohning qo'lidadir. Shuning uchun inson hidoyat so'rashlik kerak Alloh taolodan. Allohning o'zidan so'rashligi kerak. Ya'ni hidoyatni, to'g'ri yo'lni. Shuning uchun ham mana Alloh taolo musulmonlarga mana shunday deb yana yo'l ko'rsatib qo'ydiki, Fatiha surasini doim shu namozlarda o'qiymiz. Oxirisida misol ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim deb Alloh taolodan o'zidan to'g'ri yo'lni biz so'raymiz. Ya'ni bizni to'g'ri yo'lga boshlagin deb. Chunki Alloh taolo butun, ya'ni kim hidoyatda bo'lsa, o'shani to'g'ri yo'lga soluvchi Alloh taoloning o'zi bo'lgan. Mana aytamizki, siratal ladina an'amta alayhim. Ya'ni bu to'g'ri yo'l sen o'zing o'sha kimlargadir shu yo'lni ne'mat qilib bergansan, o'sha yo'lga bizni hidoyatlagin, o'sha yo'lga boshlagin bizni deb Alloh taolodan o'sha to'g'ri yo'lni nima so'raymiz. Yana payg'ambarlarning yo'llari, siddiqlarning yo'llari, shahidlarning, solihlarning yo'llari bu Alloh taolo aytgan mana bu to'g'ri yo'ldir.
Ve mana şu yolga ham peygamberlerini, siddiklerini Allah'ını özü başlagan, özü kiritgan. Şunun için biz Allah Teala'dan mana şu doğru yolunu sorayımız. Yani Allah Teala bizni hidayet kılsın dedi. Mana şu ayetler, mana şu sure inşallah Allah Teala'dan sorayımız. Allah özü bizni doğru yolga başlasın. Allah Teala adaşlılıktan özü saklasın. Ve özünü katta nimeti bulmuş bu Kur'an'ı okup manalarını bilip şunga amal kılıçlıkka Allah Teala özü bizge tevfik versin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etubu ileyke.